Lacetti 1.8 motorimizni moylarni almashtirib bo'ldik. Bunga Aral Tronic Super K moyidan quyib berdik. Uchinchi marta quyishimiz. Kelgan vaqtda ichi qorayib yotibdi buni. Hozir mana yaldirab, как положено bo'ldi. Detallari ko'rinib turibdi mana. Kimga shunda original moy, sifatli servis kerak bo'lsa, 90 boyda xizmatdamiz. Mana Abbos o'zimizning постоянный клиент. Kelaverasizlar, bizlar programma. Soat ham 2 bo'lib qoldi o'zi. Soat mana 2 bo'layotir, ish faoliyatimiz ketib turibdi. Rahmat. И розыгрыш imiz davom etib turibdi. Abbos, xudo xohlasa, hozir nega yoziladi? 21-ga yoziladi. Birinchisida o'tdik. Birinchisida vertolyot chiqdi. Endi bu safar замена масла chiqar deb kutib o'tiribdi. Bal deb turaverasizlar. Kelaverasizlar, hammaga omad.